Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, siz dunyo bo'ylab telekanalda jonli efirda onlayn intervyu ko'rsatuvini tomosha qilishni boshladingiz. Biz dasturimizni Milliy matbuot markazidan turib olib boryapmiz. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Ekran qarshisiga qulayroq o'tirib olishingizni tavsiya qilgan bo'lardik, chunki bugungi mavzuimiz aynan oshpazlik san'ati haqida bo'ladi. Menimcha, oshpazlik haqida gapirganda qiziqish bildirmaydigan inson topilmasa kerak. Shu maqsadda studiyamizga soha mutaxassislarini taklif etganmiz. Haqiqatan ham oshpazlik haqida juda ko'p fikrlarni aytishimiz mumkin va shu o'rinda yurtdoshlarimizda aynan mana shu sohaga bo'lgan qiziqish bor. Sababi inson borki, uning hayoti ovqat bilan, taomlanish bilan bevosita bog'liq va hurmatli yurtdoshlarimizda o'zlarini qiziqtirgan savollar bo'lsa, ekranlaringizda pastki burchakda bizning ijtimoiy tarmoqdagi manzilimiz ko'rsatilyapti ayni daqiqada va siz unga o'zingizni qiziqtirgan savollarni yuborishingiz mumkin. Studiyamiz mehmonlari esa ularga batafsil javob berishadi va men bugungi suhbatdoshlarimizni tanishtirib o'taman. Tolibjon Umaraliyev, O'zbekiston oshpazlar uyushmasi bosh texnologi hamda mahoratli oshpaz, O'zbekiston oshpazlar uyushmasining usta oshpazi Rustamjon Qurbonov. Studiyamizga xush kelibsizlar. Qadrli muxlislar, ma'lumki, O'zbekistonda oshpazlar uyushmasi faoliyat ko'rsatmoqda va aksariyat tomoshabinlar bu haqida yetarlicha ma'lumot olishlari uchun keling, suhbatimizni oshpazlar uyushmasining faoliyati bilan boshlasak. Umuman qanday tashkilot, shu haqda qisqacha bir ma'lumot bersangiz. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum. O'zbekiston oshpazlar uyushmasi Vazirlar Mahkamasining 289-sonli qaroriga asosan, ya'ni 2012 yil 10-oktyabrda qabul qilingan qaror bor. Mana shu qarorga asosan bugungi kunda faoliyat yuritib kelmoqda. Bu qaror asosan umumiy ovqatlanish korxonalari, respublikamizdagi umumiy ovqatlanish korxonalari faoliyatini yanada takomillashtirish hamda kadrlarni malakasini oshirish va qayta tayyorlash vazifalari qo'yilgan. Aynan mana shu vazifalarni bugungi kunda O'zbekiston oshpazlar uyushmasi bajarib kelmoqda. Endi O'zbekiston oshpazlar uyushmasi bugungi kunda xalqaro tashkilot desak ham bo'ladi, chunki bizni tashkilotimiz butun jahon xalqaro oshpazlar jamiyatining a'zosi hisoblanadi. Bu jamiyat haqida ikki og'iz ma'lumot beradigan bo'lsam, bu jamiyat 1928 yilda Fransiyaning Paris shahrida tashkil topgan va birinchi siyezdi yoki birinchi konferensiyasi deymizmi, ana o'sha davlatda o'tkazilgan, Parijda o'tkazilgan. Bunda birinchi bo'lib, demak, o'sha tashkil bo'lgan kuni 67 ta delegat qatnashgan va 17 ta davlatdan. Bugungi kelib esa mana bu tashkilotga 100 dan ortiq, dunyo bo'yicha 100 dan ortiq davlatlar a'zo hisoblanadi va shu jumladan bizning O'zbekiston oshpazlar uyushmasi ham mana shu jamiyatga a'zo. Undan tashqari yana bizni O'zbekiston oshpazlar uyushmamiz Islom davlatlari oshpazlar uyushmasining a'zosi hisoblanadi. Mana bu uyushma jamiyatga yoki uyushmaga bugungi kunda 21 ta Islom davlatlari a'zo hisoblanadi. O'zbekiston oshpazlar uyushmasining yana vazifalaridan biri bizni milliy taomlarimizni, o'zbek oshxonasini butun dunyoga targ'ib qilish. Mana bu borada ham biz faoliyat yuritamiz, hamda O'zbekiston oshpazlar uyushmasi qoshida xalqaro o'zbek pazandachilik san'ati tashkil etilgan. Mana shu xalqaro o'zbek pazandachilik san'ati markazining kadrlarni tayyorlash va qayta tayyorlash bo'limi mavjud. Mana shu bo'lim asosan oshpazlarning malakasini oshirish, qayta tayyorlash va qisqa muddatli kurslar, o'quv kurslarida ularning malakalarini oshirib, ularga tegishli hujjatlarni berib kelmoqda. Menimcha, mazali taomlardan bahramand bo'lishni istamaydigan inson topilmasa kerak va aynan shuning uchun biror bir mamlakatga safar qiladiganlar soni ham kun sayin oshib bormoqda. Gastronomik turizm rivojlanib bormoqda va bunda albatta O'zbekistonda ham oshpazlar mahoratini oshirib borish talab etiladi. Rustambek, aytingchi, siz mana shu markazda faoliyat olib borish davomida oshpazlarga nimalarga e'tibor berish kerakligini o'rgatasiz? Bizni pazandachilik markazimizda oshpazlarga avvalambor birinchi navbatda
her bitti tavırlayırken tamını mükemmel derecede. Yani o şey asasını kanaka tavırlaşı kursatı berilen. Asas örgənilgenden keyin hoşbazlarımızgi beriladigan maslahatlar ular asasını bilgenden ki ular özü koşuşu mümkün. Özü bir nimani alıp özünü fantaziyasiga qarab iş qiladi. Yana bir jihat bordi mana shu oshpazlikda. O'zimuman turizm sohasi, gastronomik turizm haqida gap ketdi. Biror bir sayyoh yoki o'zimiz ham ichki turizm bilan biror joyga borsak, sayyohga odatda 3 ta savol beriladi. Qayerga bording, nimalarni ko'rding va nima tanovul qilding? Demak, gastronomik turizm turizmning 3 ta asosiy bo'g'inidan biri hisoblanadi. Shu ma'noda so'ramoqchi bo'lganim, xorijdan keladigan sayyohlar eng avvalo bizni o'sha an'anaviy milliy taomlarimizni tanovul qilishga harakat qilishadi, intilishadi. Va shaxsan o'zimda ham shunday holat bo'lgan. Ozarbayjon Respublikasiga qilgan ijodiy safarimiz davomida ozarbayjonlarning o'sha dolma taomini bizga olib kelib qo'ydi va meni oldimga qo'ydiki, ko'rdim u restoranlarga xos bo'lgan holatda tayyorlangan mehmonxona restorandagi holat. Tortilishi ham xuddi shunday taqdim etilishi. Endi savol tug'ildi baribir, o'sha ozarbayjonlarning o'zining uy sharoitida tayyorlaydigan dolmasi bilan u farq qiladi tabiiyki. Shu ma'noda so'ramoqchi bo'lganim, bugungi kunda oshpazlar uyushmasida yosh oshpazlarga ta'lim berish jarayonida aynan mana shu jihatlar ham inobatga olinadimi, ya'ni asliyatdan u qadar uzoqqa ketib qolmaslik holati. Mana biz o'zimizda ham o'zimiz milliy taomlar tayyorlanadigan holatda ham uy sharoitida tayyorlanadigan o'sha palovimiz, qozon kaboblarimiz, sho'rvalarimiz va uni o'sha siz aytgandek boshqa davlatlarda restoran tizimida beriladigan qilib tayyorlash mumkin. Chunki katta qozonda tayyorlangan palov albatta uyda tayyorlangan kichkina qozonda qilingan palovdan farq qiladi. Bizi uyushmada o'sha katta qozonda tayyorlanadigan taomlarni ham kam miqdorda 2-3 kishiga mo'ljallangan qilib tayyorlashni ham anaqa e'tibor berib o'rgatiladi bu narsalarga. Mazasi, sifati yaxshi bo'lishi o'zgarmagan holat. Demak, bu jarayonda Tolibjon aka, mana siz bosh texnologsiz, texnologik jihatlar ham o'zgarmasligi kerak, to'g'rimi? Albatta, albatta. Standart degan narsa bor. Qolaversa tarmoq standartlari bor va dunyo standartlari bor. Mana biz o'sha o'quv kurslarimizda oshpazlarni tayyorlayotganda mana shunga albatta shu standart talablariga rioya qilgan holda biz bajaramiz. Masalan, o'zi xohlagandek xohlagan miqdordagi masalan mahsulotni olib taom tayyorlaydigan bo'lsa yoki shu taomni tayyorlash uchun kerak bo'ladigan masalan ziravorlar yoki boshqa turdagi mahsulotlarni u masalan shunga mos kemiydiganini agar ishlatadigan bo'lsa u taom chiqmay qoladi. Masalan o'sha nimani Gruziya davlatini siz Ozarbayjon aytdingiz hali Gruziya davlatini masalan suyuq taomlari yoki quyuq taomlarida ximeli suneli degan ziravorlari bor. Agar shu ziravor solinmasa u xuddi bizni mastabamizga o'xshab qolishi mumkin yoki xarcho bo'lsa masalan unga ham qo'shiladi. Endi bu standartlar asosida biz o'qitamiz. Demak, bizni oshpazlarimiz tugatib chiqqandan so'ng, o'sha oshpazlik mutaxassisligi kasbiga ega bo'lgandan keyin xorijiy mamlakatlarga borganda ham xuddi ularni taomlarini tayyorlay oladigan darajada bo'lib chiqishadi. Mana bittasi misol, mana Rustam xorijiy mamlakatlarda juda ko'p ko'rik tanlovlarda qatnashdi. Mana o'tgan yili Turkiyada borib, oltin medalga ega bo'ldi. Yilning eng zo'r usta oshpazi nominatsiyasi bo'yicha g'olib chiqdi. Men o'zim ham gapirib berishim mumkin. Tabriklaymiz. Rustam aka, aynan shunday muvaffaqiyatlar bilan hozir suhbatimiz davomida aynan mana shu Turkiya safariga ham biroz to'xtalib o'tsangiz va shunga qo'shimcha ravishda oshpazlar biror bir o'sha xorandagi taom tayyorlashdi. U baribir o'sha xorandani millatidagi o'ziga xosliklar ham rol o'ynaydi. Masalan, ayrim shunday bir millatlar borki, ular mol go'shtini iste'mol qilmaydi yoki bo'lmasa ayrim bir millatlar bor, masalan shunday Yevropada shunday millatlar borki, rayhon yoki ko'katlarni uncha xush ko'rmaydigan millatlar bor. Ana shunday omillar qanchalik rol o'ynaydi? Misol uchun Amerika Qo'shma Shtatlariga borilganda, u yoqda mana biz o'zimizda palov tayyorlanganda dumba
yog'idan ishlatiladi, foydalanamiz. Lekin u davlat bu narsani ishlatmaydi. Asosan O'rta Osiyo davlatlarimiz foydalanadi, lekin ularga lekin bu narsada tayyorlab beriladigan bo'lsa, joyini o'zida. Ular bu narsani iste'mol qila olmaydi. Oddiy o'simlik yog'idan foydalanishadi. Shunga qarab turib qiladigan taomlarini shunga moslab tayyorlaydi ular. Lekin shu narsaga e'tibor berganmi, aynan o'sha boshqa davlatlarda, nafaqat Amerika Qo'shma Shtatlari, balki Rossiya, Belarusiya, Ukraina, biz O'zbekistonga kelganda aynan shunaqa kaloriyli ovqatlarimizni, taomlarimizni, dumbali palovlarni iste'mol qilishni yoqtirishadi. Turkiya safari qanday bo'ldi? 2019-yil İzmir shahrida Epatik 2019 ko'rik tanlovi bo'ldi. Oshpazlar ko'rik tanlovi bo'ldi. U yerda 30 dan ortiq davlat ishtirok etdi. 200 ga yaqin ishtirokchi, ya'ni yoshlar o'rtasida, kattalar o'rtasida, usta oshpazlar o'rtasida bo'lgan nominatsiyalar bo'ldi. O'shanda ishtirok etdik, biz oshpazlar uyushmasini nomidan 5ta o'quvchimiz, 5ta bitiruvchi yoqqa borganda, yoshlar o'rtasida kelgan ularni eng qiyin nominatsiyalari bo'lgan yilning oltin shef-poveri va qora quti nominatsiyalarida ishtirok etdi. Yilning oltin shef-poveri nominatsiyasida ustozlarimning ko'magida albatta g'olib bo'ldim. Va undan keyingi bo'lgan nominatsiyamiz biz oshpazlar uyushmasining usta oshpazi, usta konditer, qandolatchi To'laganov Umriniso bilan jamoaviy qora qutida qatnashganimizda u yerda 3 kishidan tashkil topgan guruhlar o'rtasida bo'ldi, lekin biz yosh katta powerlarimiz yo'qqa bormagan uchun 2 kishi bo'lib qoldik. Lekin shunda qatnashganimizda ham yo'qqa borganda 2-chi o'rinni olib keldi. Juda ham ajoyib. Mana mamlakatimizda gastronomik turizmning rivojlanishida milliy taomlarimizni jahonga tanitish katta ahamiyatga ega. Va albatta bunday ko'rgazmalar, bunday tanlovlarda oshpazlarning ishtirok etishi mamlakatimiz milliy taomlarini dunyoga namoyish etish imkonini beradi, shundaymi? Va shu o'rinda aytib o'tmoqchiman, aynan o'zbek taomlarini dunyoga tanitish maqsadida oshpazlar uyushmasi tomonidan qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Albatta bu borada juda katta ham rejalarimiz bor, ham bajarilayotgan ishlarimizni ham salmog'i yuqori. O'zingizlarning xabaringizlar bor, 2019-yilda bizda Toshkentda O'zbekistonda birinchi marta xalqaro oshpazlar festivali bo'lib o'tdi. Juda ham ko'tarinki ruhda bo'ldi. Ko'tarinki ruhda bo'ldi, juda ham chiroyli o'tdi. 3 kun davomida bo'ldi. Bunda 30 dan ortiq mamlakatlar, xorijiy mamlakatlardan qatnashdi. Ularning soni 200 dan oshdi ishtirokchilarining soni. Albatta bunda bizni o'zbekistonlik oshpazlarimiz ham 20 dan ortiq oshpazlarimiz mana shu ko'rik tanlovda qatnashdi. Endi bu ko'rik tanlov doirasida, o'sha chempionat doirasida bizga Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi ko'magida ajratilgan mablag' hisobiga biz kitob yaratdik. O'zbek milliy taomlari. Chunki siz hali yuqorida aytganingizdek, o'zbek milliy taomlarini biz dunyoga tanitishimiz kerak. Hozirgi kunda mana shu yaratilgan kitobimiz, mana 3 tilda yaratdik buni. Lazzatli O'zbekiston degan. O'zbek, rus hamda ingliz tillarida. Mana bu kitob hozir 50 dan ortiq davlatlarda hozir bor. Va o'sha bizni nima chempionatga kelgan xorijiy mamlakatdan kelgan mutaxassislarni hammalariga mana shundan biz berganmiz. Qolaversa yana bitta narsaki xorijiy mamlakatlarda O'zbekiston elchixonalari bor. Mana shu elchixonalar bilan ham biz hamkorlikda ishlaymiz. Aynan o'zbek milliy taomlarini tanitish, targ'ib qilish borasida. Bu borada demak o'sha xorijiy mamlakatlardagi elchixonalar bilan birgalikda biz o'zbek milliy taomlarini taqdimotlarini o'tkazamiz. Mana men o'tgan yili
Yaponiya'da bo'lib keldim, elchixonada ham bo'ldik, hurmatli elchi bilan uchrashib, mana shu masalalarga ham masalalar bo'yicha ham kelishib oldik va buni bu kitoblarimizdan sovg'a qildik. Mana shunday usulda men o'ylaymanki, yaratilgan kitoblarimiz qolaversa o'sha xalqaro o'zbek pazandachilik san'ati markazida xorijiy mamlakatlar bilan birgalikda bizni aloqalarimiz juda ham yaxshi. Ularni istaklariga ko'ra, xohishlariga ko'ra xorijiy mamlakatdan kelgan tinglovchilarga ham biz bilim beramiz. Ular ko'proq o'zbek milliy taomlarini tayyorlashni o'rganishga kelishadi. Masalan, mana Amerikadan, Ispaniyadan kelishdi o'tgan yili, Qozog'istondan. Endi mana hozir pandemiya davri bo'lib qoldi, ozgina sal uzilish bo'ldi, lekin men o'ylaymanki, yana bu ishimiz yana davom etadi. Ular aynan mana shu o'zbek milliy taomlariga qiziqishi katta ekanligini bildirishdi. Bizni o'sha xamirli taomlarimiz, somsalar u, lag'monlarimiz u, qovurma chuchvaralarimiz u, palov oshimiz albatta suyuq taomlarimizga qiziqishlari katta. Mana shunday demak tadbirlar asosida natijasida men o'ylaymanki, o'zbek milliy taomlarini biz dunyoga tanishtiramiz. Endi dunyoda bizani o'zbek milliy taomlarimizni tanimagan bir mamlakat bo'lmasa kerak deb o'ylayman. O'sha Yaponiyaga borgan safarimda ham ulardan so'radim, sizlar qanaqa taomlarni bilasizlar deb so'rasam, osh palov deyishdi. Osh palov, bir albatta bizni chempionimiz bu osh Guinness rekordlar kitobiga kirgan, xabaringiz bor bundan. Shuning uchun butun dunyo taniydi bizni milliy taomlarimizni. Aynan mana shu jihatga men ham to'xtalmoqchi edim. Guinnessning rekordlar kitobiga bizni palovimizni kiritilgani u yaxshigina o'zbek oshpazligi uchun, umuman o'zbek gastronomik turizmi uchun PR vazifasini ham bajarib berdi. Shu o'rinda so'ramoqchi bo'lganim, endi kelgusida qaysi bir taomlarni ana shunday bir rekord darajaga olib chiqish ko'zda tutilgan? Qaysi taomni olib chiqsak bo'ladi yana? Osh, demak 2017 yilda chempion bo'ldi. 7 tonnayu 360 kg, ya'ni 8 tonnaga yaqin osh tayyorlandi, xabaringiz bor bundan. Qolaversa undan oldin 2016 yilda bizni palovimiz UNESCO'ning nomoddiy madaniy meroslar ro'yxatiga kiritildi. Bu bejiz emas albatta, chunki bu madaniy meros ro'yxatiga kirish ham o'zi 200 dan ortiq masalan nimalarimiz bizni obidalarimiz va hokazo kirgan. Lekin taomlardan mana palovimiz kirdi. Bunga ham juda katta tayyorgarlik bo'lgan. Olimlar, mutaxassislar, yetuk mutaxassislar hamda O'zbekiston oshpazlar uyushmasining mutaxassislari bilan birgalikda mana bu o'sha ro'yxatga kirish davomida birinchi biz o'yladikki, osh tayyorlab shu chiroyli qilib ularga taqdim etish bo'lsa kerak dedik, yo'q. Keyin yana bir o'rganib chiqqanimizdan keyin UNESCO'ning talablariga ko'ra bu oshni nomoddiy madaniy meros ekanligini bizga ko'rsatib beringlar degandan keyin mana shu tomonlarni biz yoritib taqdim qilingan bu materiallar to'liq oshning tarixi, oshning tarixi, shifobaxsh xususiyatlari, u parhez taom ekanligi, ayrimlar aytadi, osh yesa kasal bo'lib qoladi, qon bosimi oshib ketadi deb, yo'q. Osh azaldan tayyorlanib kelgan, chunki oshni tayyorlashda 3 xil issiqlik ishlov berish usullari ishlatiladi. Birinchi qovuriladi, undan keyin suv quyib qaynatiladi, keyin damlanadi. Mana shu jarayonlarni bajarilib, demak, palov oshimiz tayyorlanadi. Endi bu osh bilan bog'liq bo'lgan, demak, oshni tayyorlashda, oshni, demak, bizni O'zbekistonimizda masalan, turli xil bayramlarda, chaqaloq tug'ilganida, sunnat to'ylarida yoki bo'lmasa choyxonalarda mana oshlar tayyorlanadi. Mana bularni bunday olib qarasangiz, har bir mana shu tadbirda tayyorlanayotgan oshni o'ziga xos bir tarbiyaviy tomonlari bor. Biz mana shularni ham yoritib berdik. Bittagina masalan ertalabki beriladigan oshda yoshlarga qanday tarbiyaviy tomoni bor degan savol berishingiz mumkin-da. Bunda masalan o'sha laganlarni kelgan mehmonlarga tortilishi, ehtirom bilan uzatilishi, fotiha qilingan
qilinishidan oldin legallarni olib keyin fotiha qilinishi qolaversa boshida o'sha mehmonlarni kutib olishlari mezbonlar mana bularni hammasi albatta bizni yoshlarimizga tarbiyaviy juda ham katta tarbiyaviy ahamiyati bor. Albatta, osh haqida qancha gapirsak shuncha oz. Va men shu o'rinda eslab o'tmoqchiman, bundan 1 yil muqaddam Fransiyada o'tkazilgan gastronomik turizm festivalida o'zbek taomlaridan osh tayyorlangandi va o'zim tayyorlagan ko'rsatuvda shuni ko'rib guvohi bo'ldimki, o'sha gastronomik turizm ishtirokchilari palov ochildi degan xabarni eshitishlari bilan darhol shu osh ustiga borib, undan tanovul qilishga harakat qilishdi. Biz bilamiz mana xabarimiz bor, mana osh aytganingizdek UNESCO'ning nomoddiy madaniy meros ro'yxatiga kiritilgan, lekin yana qaysi taomlarni shunday UNESCO ro'yxatiga kiritish mo'ljallangan? Yana taomlarimiz bormi? Bu ustida bu masala bo'yicha biz maslahatlashganmiz. Mutaxassislarni chaqirganmiz, biz yetuk olimlarimiz bilan birgalikda shu oshpazlar uyushmasida ko'p marta bahslar bo'ldi. Qaysi taomni nimani kiritsak bo'ladi? Bugungi kunda biz hozirgi kunda mana shu loyiha ustida ishlay boshladik. Bizni nonimizni kiritsak degan fikrimiz bor bizni. Chunki non bizni rizqu ro'zimiz. Non bu juda ham ulug' ne'mat hisoblanadi. Shuning uchun ham albatta non bilan bog'liq bo'lgan turli xil urf-odatlarimiz, an'analarimiz shu non bilan bog'liq bo'lib ketgan. Qolaversa bizni respublikamizdagi barcha viloyatlarda tayyorlanayotgan nonlar turli maza beradi. Turli xil nonlar bor. Faqatgina masalan Samarqandning nonini oladigan bo'lsak, Samarqandning nonini butun dunyo bugungi kunda taniydi. Shu nonni shu ro'yxatga kiritishni mo'ljallaganmiz va bu ustida hozir ishlayapmiz. Ish ketyapti hozir. Rahmat. Hurmatli yurtdoshlar, siz ham bugungi mana shu jonli muloqotimizda ishtirok etishingiz mumkin. Ekraningizni pastki qismida ko'ringan ijtimoiy tarmoqdagi manzillarga o'zingizni qiziqtirgan savollar bilan yuzlanishingiz mumkin. Studiyamiz mehmonlari esa ularga batafsil javob berishadi. Ana shunday savollardan biri kelib tushdi. Mahmudjon Rasulov, yoshgina yurtdoshimiz ekanlar, 12 yoshdaman. Oshpazlikka qiziqaman. Qayerga, kimga shogirdlikka tushsam bo'ladi yoki qayerdan o'rgansam bo'ladi deb savol beryaptilar. O'zim umuman 12 yosh oshpazlik uchun erta emasmi yoki normal holatmi? Biz oshpazlar uyushmasida aynan shu masala ko'tarilgan. U yerda junior chef degan yoshlar uchun aynan yosh oshpaz deb hozir mana 12 yoshli bolamiz biz bilan Turkiya davlatida bo'lgan musobaqada Izamshoh Jahon degan ishtirokchimiz bo'lgan. O'sha bola musobaqaga qatnashganda yosh 13 yoshda edi. Va o'zimizni ust oshpazlarimizdan Ahmadjon Hamdamov ham birinchi musobaqaga chiqqanda 12-13 yosh atrofida bo'lgan, juda yosh bo'lgan. A bu muxlisimiz ko'rib o'tirgan misol uchun yuborgan savollariga bemalol O'zbekiston oshpazlar uyushmasiga kelib, aynan o'sha junior shefda qatnashib, bemalol oshpazlik sohasida ta'lim olishi mumkin. O'qishi mumkin. Bizda 3 oylik kurslarimiz bor. 3 oylik kursda, demak, 1-chi oyda, 2-chi hamda 3-chi oyga dasturlar tuzilgan, tasdiqlangan bu dasturlar mana shu dastur asosida o'sha hali aytganingizdek o'sha yosh 12 yosh, 13 yosh, 14 yoshli bolalar ham kelsa, birinchi qo'liga pichoqni ushlashni o'rgatiladi. Pichoqni qanday ushlaysan san? Sabzi to'g'raganda yoki piyoz to'g'raganda desangiz, u noto'g'ri ushlaydi piyoz, nimani pichoq. Ana o'shandan boshlab, demak, mahsulotlarga birlamchi ishlov berish, turli xil salatlar, gazaklarni tayyorlash, suyuq taomlarni, quyuq taomlarni tayyorlash, xamirli taomlarni tayyorlash birinchi oydan boshlanadi. O'zbek milliy taomlari hamda xorijiy mamlakatlarning taomlarini tayyorlash boshlanadi. Ikkinchi oyda sal murakkabroq, demak, jarayonga o'tishadi. Bu o'qish jarayoni sal murakkabroq bo'ladi. Birinchi, demak, oyning yakuniga ko'ra o'sha natijasini o'zimiz ham ko'ramiz. Mana o'zingizlar ham bo'ldinglar, Gulnoraxon, imtihonda qatnashdinglar. O'sha tinglovchilar tanlagan taomlarni
o'sha bir porsiyadan hayat a'zolariga taqdim etishadi, u degustatsiya qilinadi, tatib ko'riladi va 100 ballik tizim bo'yicha baho qo'yilib, bular keyin ikkinchi oyga o'tishadi. İkinci oydan keyin xuddi shunday qilib 3-chi oyga va mana bu 3-chi oyda esa murakkabroq hamda ko'proq xorijiy mamlakatlarning taomlarini tayyorlashadi. Bu xorijiy mamlakatlarning taomlaridan xorijiy mamlakatlardan masalan Fransiyaniki, Ispaniyaniki, Gruziyaniki, Yaponiyaniki, umuman Yevropa hamda Osiyo davlatlarining taomlarini tayyorlashni o'rganishadi. Hali yuqorida aytganimdek, bular o'sha standart asosida xuddi xorijiy mamlakatlarda mana shu taomlarni qanday tayyorlashsa, bizning oshpazlarimiz ham mana shu darajaga ko'tarilishadi. Mana shu darajada, demak, oshpaz bo'lib chiqishlari kerak. Qolaversa, bizni O'zbekistonimizda xorijiy mamlakatlarning umumiy ovqatlanish korxonalari, restoranlari juda ham ko'p. Mana Fransiyaniki bor, Italiyaniki bor, Koreyaniki bor, Xitoy davlatini restoranlari bor. Mana bu restoranlarda ham bugungi kunda bizni bitiruvchilarimiz faoliyat yuritib kelishyapti. Albatta, oshpazlik sohasiga juda ham ko'plab yurtdoshlarimiz qiziqishmoqda va qiziqishadi va menda yana shunday bir savol kelib tushdi. Savol shundan iboratki, men oshpazlik kasbini yaxshi egallaganman, mohir oshpazman va tayyorlagan taomlarim xo'randalar tomonidan sevib iste'mol qilinadi. O'qib diplom yoki sertifikat olsam bo'ladimi? Ya'ni rasman tasdiqlansa bo'ladimi bular faoliyatini degan? Albatta bo'ladi. Juda ham yaxshi savol tushibdi. Bizning O'zbekistonimizda juda mohir oshpazlar ko'p. Xalq oshpazlari bor. O'sha mal anaqa oshpazligini tasdiqlovchi hujjatga ega bo'lmagan oshpazlarimiz ko'p. Kabobpozlar bor, somsapozlar bor, lag'monpozlar bor, tor doiradagi mana ixtisoslashgan mutaxassislik bo'yicha oshpazlarimiz juda ko'p, lekin ma'lumotga ega emas, hech qayerda o'qimagan. Faqat ustoz shogird an'analari bo'yicha kimgadir shogird tushganda, lekin hozir o'sha diplomi bor, hatto oliy ma'lumotli mutaxassislardan ham yaxshi taomlarni yaxshi tayyorlay oladigan oshpazlar bor. Mana bularga shunday aytgan bo'lardimki, bizada bugungi kunda 2019 yilning dekabr oyida Oliy Majlis Senat Kengashining 650 sonli qarori qabul qilindi. Mana shu qarorga asosan validatsiya degan narsani boshladik biz. Bu yangi loyiha. Validatsiya bo'yicha to'liq biz ma'lumotlarni tayyorlaganmiz. Hujjatlarimiz hammasi o'sha talab darajasida bugungi kunda u mana shunday insonlar bizga murojaat qilishib, demak, onlayn hozirgi kunda mana onlayn platformasini ishlab chiqqanmiz. Onlayn platformasi onlayn dasturi asosida o'qishlari mumkin va oxirida imtihon topshirib, o'sha tegishli hujjatni bizdan olishlari mumkin. Marhamat, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Hozir stol ustida turgan mana bu kitoblarga qarab bir savol tug'ildi. Bu Uzbek breakfast, ya'ni Uzbek nonushtasi. Bu so'nggi vaqtlarda O'zbekiston oshpazlar uyushmasi va qolaversa turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi tomonidan ilgari surilayotgan o'ziga xos bir yondashuv bo'lyapti. Sababi biz bilamiz, dunyo miqyosida o'sha fransuz nonushtasi bor yoki bo'lmasa o'sha o'ziga xos bo'lgan o'sha sirlardan, ya'ni pishloqlardan iborat bo'lgan turk nonushtasi bor. Aynan mana shu mamlakatlarga borsangiz, mehmonxonalarning oshxonasidagi o'sha ertalabki nonushtada shu jihatga yaqqol duch kelasiz. Ya'ni tezda ko'zga tashlanadi. Ular o'zini milliyligini, o'zini o'ziga xos bo'lgan oshxonasini ko'rsata bilyapti. Lekin bizdachi? Bizni bugun mehmonxonalarimizga kirsangiz, ertalabki nonushta to'g'ri shvedcha uslubda taqdim etiladi. Lekin ana shu shvedcha uslublardagi dasturxonlarda e'tibor bersak, ko'pincha import mahsulotlarga ko'zimiz tushadi. Masalan, o'sha qizil ikrlar, qora ikra deydi, baqlajon ikrasi deydi va hokazolar va sosiskalar deymizmi yoki kalvasalar mahsulotlari umuman. Aynan mana shu jihatga mehmonxona oshxonasi, ya'ni restorani va u yerdagi shef, ya'ni bosh oshpaz juda katta e'tibor qaratadi. Vaholanki, bu shaxsiy fikrim, agar noto'g'ri bo'lsa, oshpaz sifatida siz inkor etishingiz mumkin. Aynan mana shu o'zbek milliy nonushtasi
mehmonxonaning, restoranning rentabelligini ta'minlab bera oladi deb o'ylayman. Ya'ni o'sha import mahsulotlarining o'rniga taqdim etiladigan mana shu nonushta tan narxi jihatdan unga nisbatan arzon tushish kerak. Meni hisob-kitobim bo'yicha. Balki noto'g'ridir bu fikrim. Nima deysiz? To'g'ri. Bu kitobni biz yaratishdan asosiy maqsad o'zbek nonushtasini o'zbek nonushtasini brendini yaratish. Hali aytganingizdek, hozirgi kunda men ham juda ko'p viloyatlarga, o'zimiz respublikamiz viloyatlariga o'sha xizmat safari bilan chiqqanimda mehmonxonaga kirib, restoraniga kiraman, shved stoli qilingan bo'ladi yoki bo'lmasa marhamat siz o'tiring, biz xizmat qilamiz deb ofitsiantlar olib keladi. Kelib mendan so'raydi, nechta tuxum yeysiz, nechta sosiski yeysiz deb. Qovurilgan sosiski bilan tuxum beriladi, qovurilgan, bir tomonlama qovurilgan tuxummi. Juda ko'p mehmonxonalarda. Albatta buni o'zgartirish kerak. O'sha shved stolini joriy qilish kerak va o'zbek milliy taomlarini tayyorlash kerak. Endi bu biz birinchi bu kitobni yaratilishidan oldin biz oldin ro'yxat qildik. O'zbek milliy taomlarimizdan biz ertalabki nonushtaga qanday taomlarni kiritishimiz mumkin va buni taqdimotini o'tkazdik birinchi biz o'zimizni uyushmamizda. Qolaversa bir nechta restoranlarga borib mana buni taqdimotini biz o'tkazdik. O'zbek milliy taomlari, o'zbek milliy taomlarini nonushtaga qanday taomlarni, qanday mahsulotlarni berish mumkin ekanligini. Endi bu yerda yana bitta tomoni borki, demak, bizni viloyatlarimizni taomlarini yoki nonushtasining ham xususiyati bir xil bo'lish kerak emas. Masalan, Toshkent shahridagi yoki bo'lmasa Buxorodagi yoki Samarqanddagi ertalabki nonushtaga berayotgan mahsulotlarimiz ozgina farq qilishi mumkin. Ana o'shalarni hisobga olgan holda ham biz oxirida mana shu kitobni nimasiga, demak, mana shu nimani taomlarni ro'yxatini, taomnomalarini ham bu yerga kiritganmiz. Qashqadaryoniki, Surxondaryo, Buxoroniki va hokazo va hokazo. Endi albatta ertalabki nonushtaga o'sha xorijiy mamlakatdan kelgan sayyohlar birinchi navbatda qanday tayyorganligi, tayyorlanganligi, agarda ichida qiymali mahsulot bo'ladigan bo'lsa, qiymasi nimadan iborat? Qo'y go'shidanmi, mol go'shidanmi yoki hali qo'yni yog'idan ishlatilganmi degan savollar ham beradi albatta. Hamda uni 50 grammi yoki 100 grammi yoki bir porsiyasi uchun yoki somsa beradigan bo'lsa, o'shani bir donasi qancha quvvatga ega ekanligini, qancha kilokaloriyaga ega ekanligini surishtiradi. Shuning uchun buni biz o'zbek tilida, rus tilida hamda ingliz tillarida yaratdik buni, bu kitobchani. Juda ko'plarga, ko'p xorijiy mamlakatdan kelgan sayyohlarga hozir bu nima bo'lyapti? Ma'qul bo'lyapti hamda o'zimizni O'zbekistondagi mehmonxonalarda ham bunga qiziqish juda katta. Endi yana bitta narsani aytmoqchiman. O'sha 2019 yilda o'tkazilgan chempionatda bitta yana sharti o'zbek umuman har bir davlat o'zining nonushtasini dagi brend taomlarini bizga o'sha hay'at a'zolariga taqdim etishlari kerak edi. Bunda Pokiston, Hindiston, Amerika, Ruminiya, Qozog'iston, Qirg'iziston albatta O'zbekiston ham o'zimizni milliy taomlarimizni ertalabki nonushtadagi taomlarimizni mahsulotlarimizni biz o'sha dasturxonning ustiga chiroyli qilib bezab taqdim etdik. Bu ham albatta hali aytganingizdek har bir mamlakat o'zini mana shunday nonushtalari bo'yicha, taomlari bo'yicha brendiga ega bo'lishi kerak. Tannar arzon tushadimi? Albatta arzon tushadi. Bugungi dasturimizda biz mana xorijlik sayohatchilarga o'zbek nonushtasini tanitish va o'zbek taomlarini tanitish haqida ko'p fikr yuritdik, lekin O'zbekistonda ichki turizmni rivojlantirishda ham gastronomik turizmning alohida o'rni bor. Masalan, insonlar ma'lum bir taomni tanovul qilish uchun uzoq yo'l bosib, mamlakatning bir hududidan boshqa hududiga yo'l olishadi. Aytaylik, Qashqadaryo tandir kabobini yeb ko'rish uchun yoki mador somsadan tatib ko'rish uchun yo'l olishadi va shu o'rinda xorijiy xalqaro va o'zbek pazandachilik san'ati markazi haqida ham fikr bildirmoqchiman. Bu markazda aynan xorandalarga yoqadigan taom tayyorlab berishni o'rgatishadi, shundaymi? Va bunda
bosh oshpazlarning alohida o'rni bor. Bosh oshpazlikka tayyorlash qay darajada yo'lga qo'yildi? Mana shunga qo'shimcha tarzda yana bir savolni aytmoqchiman. Viloyatlarda yoki hududlarda so'nggi vaqtlarda o'sha o'ziga xos bo'lgan taomlarni qidirib yuruvchi xo'randalar ham paydo bo'lyapti. Masalan, internet ijtimoiy tarmoqlarida chiqib ketdi. O'sha oshni xamirga o'ralgan holati yoki bo'lmasa yaqinda o'zim Marg'ilonga borganimda ko'rdim. Xamirga kosani o'rab, ya'ni kosa somsa. İcatkarlık. Yani aşpazlarda ana şunda xislatlar ham bo'lishi kerak. Shular ham inobatga olinsa kerak. Demak, ijodkorlik qanday tarbiyalanadi aşpazlarda? Siz mana bevosita shu aşpazlarga ta'lim bilan shug'ullanasiz va ularda ijodiy qobiliyatni rivojlantirish uchun qanday yo'nalishlarni, qanday yo'l tutasiz? Avvalambor o'sha o'quvchini, o'quvchi aşpazimizni o'zining iste'dodiga qarab turib bazı o'quvchilarimiz bor, an'anaviy yo'nalishni tanlaydi, uni o'zgartirmaydi. Lekin shunaqa oshpaz bolalarimiz asosan mana yosh oshpazlardan chiqib keladi, ixtiro qiladi. Yangilik kiritadi, mana chet eldan ko'radi. Mana siz o'sha hozir aytgan narsa xamir yo'ram berasiz, Ozarbayjonni qo'yib beradi. Shoh palovidan ko'rib turib, xamir yo'ra bergan nimalar. Vodiyda kosani ichiga qo'yib somsa tayyorlagan, sho'rva tayyorlagan holatlar ham. Ularni ko'proq bizni yosh oshpazlarimiz ixtiro qilishyapti. Hammasi mana chet el mahsuloti bo'lgan zaytun yog'idan foydalangan holatda palov tayyorlash. Ularga katta e'tibor beriladi, lekin o'zim oshpaz sifatida bizni milliy taomlarini asosini o'zgartirmaslikka ko'proq e'tibor berish kerak. Chunki boshqa davlatning narsasidan foydalanadi. 2000-3000 yildan beri iste'mol qilinadigan taomlar o'zgarmagan. Endi u hozir emas, u oldin ham nimadir qilishmoqchi bo'lgan albatta oshpazlar. Lekin bu narsa xuddi molekulyar kuchniya degan narsa bor. Olmani iste'mol qilsangiz ichidan go'sht bo'lib turadi, go'sht ichidan olma mazasi kelib turadigan narsalar. Bu narsalar ham vaqtinchalik narsa hisoblanadi. Aynan bizni o'zbek kuchniyasiga keladigan bo'lsa, bizda asosni o'zgartirmasligi va ko'proq maslahat bergan bo'ladi. Demak, aytmoqchisizki, aynan mana shunda yangicha bir yondashuvlar ko'proq marketing jihatdan qo'llab-quvvatlanadi. Ko'proq marketing jihatdan. Chunki bir marta ko'radi kimdir, kosani ichiga qo'yib, hisobsa qilib, bir marta iste'mol qilasiz, ikki marta iste'mol qilasiz. Kosani ichish kerak, Rustam to'g'ri aytdi. Mana shu azaldan ming yillar davomida bugungi kungacha bizada tayyorlanib kelayotgan taomlarni texnologiyasini hech qachon o'zgartirish mumkin emas. Chunki bitta o'sha ishqivoz oshpazlikka ishqivoz bizani o'zbek milliy taomlarimizdan oshni tayyorlaganda unga yashil no'xat qo'shgan. Yashil no'xat bilan bizani palovimiz qachon yashil no'xat qo'shib tayyorlangan? Qani bu mumkin emas narsa, bu narsa buni buzish kerak emas. Hattoki ayrim bizni taomlarimizni, ayrim mahsulotlarimizni tortilishida ham o'zgartirish kiritish kerak emas. Masalan, azaldan o'sha Toshkent mehmonxonasi bo'lgan Toshkent o'sha yerdagi tajribali oshpazlar tomonidan ularni firma yoki firminni deyiladi rus tilida taomi salati Toshkent salati tayyorlangan. Faqat o'sha turib, piyoz, go'sht, tuxum hamda yog' ishlatilishi kerak. Undan boshqa mahsulotlarni ishlatish kerak emas bunga. To'g'ri, hozirgi kunda mana bizada o'qiyotgan yoshlarimiz men yangilik kiritmoqchiman, yangi ta'mni yaratmoqchiman, shunday qilsam bo'ladimi deb ustozlaridan so'rashadi, bizdan kelib so'rashadi. Qani qilib ko'rgin deb biz ruxsat beramiz. Agarda shu tarkibidagi mahsulotlarni mutanosibligi, bir-biriga mosligi to'g'ri kelsa, demak buni ishlab chiqarishga joriy qilsa bo'ladi degan takliflarni beramiz biz. Shu o'rinda yangi taomlarning ixtiro qilinishi bu yaxshi albatta, lekin bizda qadimiy taomlar ham bor.
bir necha xil taomlar, bitta nom ostidagi taomning bir necha xil tayyorlanish usullari bor. Va mana Karim Mahmudovning O'zbek milliy taomlari kitobida bu borada atroflicha fikr bildirilgan va shu tayyorlanish jarayonlari tilga olingan. Ularni qayta tiklash, milliy taomlarimizni o'rganish borasida qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Juda ham to'g'ri, yaxshi savol berdingiz. Haqiqatda ham o'sha akademik Karim Mahmudov O'zbek milliy tansiq taomlari degan kitobi bor. Haligacha bizda bor bu kitob. Shu kitobdan biz foydalanamiz va turli xil masalan oshpazlarimiz orasida konkurslar yoki anaqa ko'rik tanlovlari o'tkazilganda biz o'sha viloyatlarda tayyorlanadigan tansiq taomlarni tayyorlab ko'rsatishga harakat qilamiz. Mana yaqinda bizning O'zbekiston gastronomik turizm assotsiatsiyasi bor respublikamizda tashkil topgan. Mana shular pandemiya davrida konkurs e'lon qilishdi. Ya'ni o'zbek milliy tansiq taomlari, o'sha unutib yuborilgan yoki unutib yuborilayotgan taomlarni bizga tayyorlab taqdim qilinglar deb. Unda bizda demak master usta oshpazimiz Ro'zimetov Azamat birinchi o'rinni oldi. G'olib chiqdi. U Xorazm taomlarini tayyorladi. Unutib yuborgan. Menga ham juda qiziq bo'ldi bu narsa. To'g'risi men o'zim bu taomni ko'rmagan edim, tayyorlab ko'rmaganman. U ko'rsatdi, kelib maslahatlashib, "Menda shunaqa retsept bor. Mana shu taomlarni qilsam bo'ladimi?" deb 4 xil taomni 5ta. 5ta taomni taqdim etdi, birinchi o'rinni oldi. Albatta, bu ham bizni o'zbek milliy taomlarimizga bo'lgan munosabat. Qolaversa, o'zbek milliy taomlarimizni unutib yubormaslik uchun bu asos bo'lib hisoblanadi. Hamda mashg'ulotlarda ham bu o'zbek milliy taomlarini batafsil o'rgatiladi bizda. Hali aytganimdek, mana xorijiy mamlakatlarda juda ko'p mamlakatlarda shu oshpazlarni o'zi mukammal oshpaz Yevropa taomlarini masalan tayyorlashi mumkin. Boshqa davlatlarnikini tayyorlay olishi mumkin. Lekin aynan o'zbek milliy taomlariga qiziqish ko'p bo'lganlar hozirgi kunda soni ko'p bo'lyapti. Yana bir savol kelib tushyapti. Assalomu alaykum. Men savolim shundan iboratki, bosh oshpaz bo'lish uchun qayerlarda o'qish kerak? Savolni yaxshi tushmadim. Mayli, ikki xil holatga bir javob beraylik. Bosh oshpaz bo'lib ishlash uchun oliy ta'limni tugatish kerak demoqchimilar yoki bo'lmasa viloyatda ham ana shunday filiallar bormi deb so'ramoqchilarmi? Har ikkala holatga ham javob beraylik. Endi avvalambor bosh bu o'qidim, men bosh oshpaz bo'lib qoldim degan gap emas. Bosh oshpaz bo'lish yoki o'sha shef power bo'lish, masalan, restoranlarda yoki eng nufuzli umumiy ovqatlanish korxonalarida tajribaga ega bo'lish kerak birinchi. U shogird bo'lish kerak. Masalan, men ham hozirgi kunda shu yoshga chiqqanim bilan baribir meni ustozim borlar. Shu ustozim bilan hozirgacha men maslahatlashib turaman. Ular 80 yoshdan oshdilar. Kimyo texnologiya institutida hozir ham dars beradilar. Ahror Umid Bakirovich, omon bo'lsinlar. Umrlari uzoq bo'lsin. Shuning uchun bosh oshpaz bo'lish uchun albatta tajriba kerak bo'ladi. Endi bizda o'qish jarayonida, 3 oy o'qish jarayonida masalan mana masteri tayyorlab qolganlar tomoshabin bo'lib turishmaydi. Bir kunda kamida 5ta, 6ta, 7ta, ayrim kunlari 9tagacha turdagi taomlarni tayyorlashadi har kuni. O'sha 3 oy davomida shuning uchun o'zi ishtirok etadi, o'zi tayyorlaydi. Ana undan keyin biz umumiy ovqatlanish korxonalariga, restoran, kafe, oshxonalarga biz o'sha yosh qizlarimizni, bizni tugatgan o'g'il bolalarimizni tavsiya qilib restoranlarga ishga yuborishimiz mumkin. Endi o'tga borgandan keyin ham albatta darro o'zidan o'zi shef bo'lib qolmaydi. Yordamchi bo'lib ishga kirar balki. Chunki muhitini bilmaydi kelgandan keyin. Qanday ovqatlar tayyorlanyapti, qaysi mamlakatlarning ovqati tayyorlanadi bu yerda. O'rganadi, sekin-sekin tajriba ortadi, ana undan keyin mohir oshpaz bo'ladi. O'zi mustaqil ishlay oladigan bo'lishi kerak. Viloyatlarda ham filial bormi? Endi viloyatlarga keladigan bo'lsak, bugungi kunda deyarli barcha viloyatlarimizda O'zbekiston oshpazlar uyushmasini filiallari bor, hududiy filiallar, ya'ni viloyat filiallari va biz ular bilan hozirgi kunda demak birga ishlayapmiz. Ular o'sha malaka oshirish, qayta tayyorlash ishlarini
Qolaversa, mana biz shu o'rinda shuni aytmoqchimanki, hozir hammaylarga ma'lum, maktabgacha ta'lim muassasalarida sog'lom ovqatlantirish masalasiga bizning hukumatimiz hamda hurmatli prezidentimiz tomonidan juda katta e'tibor qaratilyapti. Mana bog'chalarimiz rekonstruksiya bo'lib, yangi turdagi bog'chalar ochilyapti. Qolaversa, xususiy bog'chalar ochilyapti. Mana bular uchun, demak, biz mana shunday kitoblar yaratganmiz. O'zbekiston oshpazlar uyushmasida, demak, bu vazirlik bilan hamda sog'liqni saqlash vazirligi bilan kelishilgan holda, hamda maktabgacha ta'lim vazirligi bilan kelishilgan holda, demak, hozirgi kunda o'sha filiallarimiz onlayn tarzida barcha maktabgacha ta'lim muassasalarida faoliyat yuritayotgan oshpazlar va oshpaz yordamchilarining malakasini oshirish borasida faoliyatlarni yuritib kelishmoqda. Albatta, ularga ham murojaat qilishlari mumkin. Savollarimiz juda ko'p. Savollarimiz albatta juda ko'p, lekin biz mana 40 daqiqa davomida suhbatlashdik va o'z ko'rsatuvimiz vaqtda afsuski nihoyasiga yetmoqda. Bugungi ma'lumotlarimiz juda ko'p edi. Albatta, biz kelgusida sizlarni yana mazkur studiyamizga taklif etamiz va bu gastronomik turizm, oshpazlik mahorat haqida yana turkum ko'rsatuvlar tayyorlaymiz. Shu kungacha tayyorlab kelganmiz va bu hamkorligimiz yana davom etadi degan umiddaman. Bugungi ko'rsatuvimizga kelganingiz uchun, fikr-mulohazalarni bildirganingiz uchun sizga tashakkur deymiz. Mutaxassislarga minnatdorchilik bildiramiz va dunyo bo'ylab telekanalni tomosha qilayotgan aziz muxlislarimizga eslatib o'tamiz. Kelgusi efirimiz roppa-rosa soat 14:30 da jonli tarzda tomosha qilishingiz mumkin. Hozir esa xayr, salomat bo'ling. Omon bo'ling.